Mana, Temur aka, mana shu telefon sizga. Faqat menga obuna bo'lgan bo'lsa bo'ldi, obunachilaringiz. Hozir mana shuni mani obunachilarimga berib yuboraman shuni. Shunday. Senga obuna bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Men to'g'risi, do'stlar, ishonmovdim. Faqat shartini nima qilamiz, ukam? Endi o'zingiz bilasiz, bu telefon 11 da 17 Pro Max qilingan. Rosa. O, do'stlar, mana buni qaranglar, 17 Pro bilan bir xil. Do'da, qaranglar, men shartini hozir men o'ylab bo'ldim. Shartini bir hafta davomida men videolar qo'yaman. O'sha videolarni bittasi 20 mingta like bo'ladi-yu, o'sha 20 mingta like orasidan bitta odamni topaman-da, o'sha odamga berib yuboraman. Qarang, Bo'ladimi? bo'lmasam bunday qilaylik. 20 mingta like bo'lishi bilan aniqlaysiz. Ha, bo'ladi, ha. Bir hafta shart emas. Вообще agar shu video 20 mingta like bo'ladigan bo'lsa, Bo'lishi bilan. like orasidan bitta odamga mana shu 17 ni berib yuboramiz, do'stlar, 11 qilingan. Obuna bo'lgan bo'lishi kerak, do'stlar. Ne Da. Temur брат ga. Da, obuna bo'linglar va shu videoga like bosinglar, do'stlar. Tarqatib. Omadinglarni silanglar, qani go. Hali ko'p, do'stlar, mana o'zimnikidan Voy, bera olaman. yana bor. Дальше ko'rgan bo'lsanglar, nechta Redmi tarqatib yubording, uka? Men endi sanog'ini bilmadim. 20 tadan oshib. Ha, o'shada har bitta videosida qanaqadir telefonlar tarqatdi. 20 ta. Bundan buyog'iga дальше agar videolarni kuzatib turadigan bo'lsanglar, yana zo'r zo'r sovg'alar bo'ladi.